hurmatli vatandoshlar endi sizlar jarimalar faqatgina next uch va cobalt o'rnatilgan kamera orqali kelib tushsa sud qaroriga muvofiq sudlar bilan albatta bekor qilishingiz mumkin vazirlar mahkamasining 975 sonli qaroriga ko'ra 32 bandiga muvofiq ya'ni yo'l patrul xizmati mashinasiga o'rnatilmagan holatda faqatgina o'sha yepx ya'ni gai xodimlari tomonidan berilgan mashinani o'rnatilgan kameralar orqali kelib tushgan jarimalar haqqoniy deb topiladi agarda yo'l yo'laka urilgan yoki kobalt gentrada urilgan kamerala kamera va shtraflar bekor qilishi mumkin faqatgina sud orqali bekor qilinishi mumkin yaqinlarga ushbu videoni поделиться qilib jo'natib qo'yamiz video ostiga layk bosib kanalga obuna b' bo'lsak mana shunday o'zbekistonda bo'layotgan yaxshi xushxabar yangiliklar va qoinun doirasida hammasi yetkazib boriladi sizlar uchun albatta bizga obuna bo'lib video ostiga layk bosib qo'yamiz